Ko'pchilik uy sharoitida deb mendan ko'p so'rashadi. Uy sharoitida eng zo'r yordam beradigan narsalar, ayniqsa urologiya, ginekologiya, seks patologiya va proktologiya sohasida. Shu to'rtlik sohasida eng yaxshi yordam beradi uy sharoitida bu kegel mashqlari. Kegel mashqlari qanaqa paydo bo'lgan? Bu 20-asrlar o'rtalarida, taxminan 1948-yilda Arnold Kegel degan olim tomonidan, ginekolog olim tomonidan o'ylab topilgan va boshida ayollar uchun ishlab chiqarilgan, lekin keyinchalik erkaklar ham bundan samarali foydalanishni boshlagan. Kegel mashqlari bizaga nima beradi? Mana zalga borsangiz, qo'lingizga, yelkangizga, grudlaringizga tosh ko'tarsangiz ishladi, to'g'rimi? Ya'ni o'sha sohadagi mushaklar trenirovka oladi, lekin siz kichikchanoq bo'shliqdagi mushaklarni trenirovka qildira olmaysiz, ularga tosh osib, tosh ko'tartirib qo'ya olmaysiz. Bunaqa holatda eng zo'ri kegel mashqlari. Endi ozmasligi mashqlarni ko'rsatib bera olmasligi mumkin, chunki u mushaklar mana ichimda joylashgan va u mushaklarning harakatini sizlarga ko'rsatib bera olmayman. YouTube'ga kirib yozganingizda hamma mashqlarning turlari 20 dan oshiq, 30 dan oshiq ayollar va erkaklar uchun bo'ladigan mashqlari yozilgan. Bizaga buni qanday foydali tomoni bor? Kimlarga kerak? Qovoq bo'sh bo'lgan holatda qilinadi. Masalan, ayollarda sidik tuta olmaslik, tug'ruqdan keyingi holatlar. Tug'ruqdan keyingi qinni kengayib ketishi. Yoki bo'lmasam farzandsizlik muammosi bilan qiynalib yurgan ayollarda bachadon va tuxumdon kichik chanoq bo'shliqlarida qon aylanishni yaxshilash uchun kegel mashqlarining o'rni beqiyos. Erkaklarda prostatit kasalliklari, sidik tutolmaslik kasalliklari, ereksiyani yo'qolishi, tez bo'shanish holatlaridagi muammolar, kichik chanoqda, moyaklardagi og'riqlar va bepushtlik bilan qiynalib yurgan erkaklarda tuxumlarda, moyaklarda va o'sha jinsiy organ holatlarida qon aylanishni buzilishi holatlarida, gemorroy bo'lgan holatlarda kegel mashqlarining o'rni beqiyos. Albatta vrach yozib beradi retsept qilib, dori qilib va u dorilarga siz uy sharoitida kegel mashqlarini birga qo'shganingizda effekt zo'r bo'ladi. Lekin bu mashqlarni ma'lum bir vaqtda qilib to'xtatib qo'yganingiz yaxshi effekt ola olmaysiz. Muntazam ravishda qilib borishingiz kerak. Buni natijasini 3 oy, 6 oy atrofida olasiz. YouTube'ga yozasiz. Qanaqa qaysi tartibda qilish kerakligi haqida hamma ma'lumotlar berilgan. Va u sizda kichik chanog'ingizdagi o'sha mushaklaringizni qon aylanishini yaxshilash uchun juda ham kerak. Aynan o'sha qon aylanish yaxshi bo'lgan joyda jarayonlar tez bo'ladi. Ya'ni qinni torayishi, sidik tutolmaslik paytidagi sidik qoplarini mustahkamlanishi va o'sha sohadagi mushaklarda tonusi oshishi hisobida ereksiyani ham yaxshi holatda bo'lishi